Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz hurmatli obunachilar. Bugun ko'chmas mulkimiz, xudo xohlasa, Voddikdamiz. Kanalimiz hurmatli obunachilar, bu yanimiz Sabr Rahimovdan kirib kelganda birinchi ko'chada ekan, aziz do'stlar. Kvadrat metrdan keladigan bo'lsak, 15 29 435 kvadrat ekan, aziz do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, ellari fasad qismlari. Shu joyimiz, aziz do'stlar. Aziz do'stlar, kirgandan dalanamiz. Ko'rdingizlar, yani eshikdan kirdik. Dalanamiz. Ko'rib turganlaringiz yine. Xohlasangizlar quruvchilar ham bo'laveradi, aziz do'stlar. Yine dalanamizni отопления si, hamma narsasi tayyor. Aziz do'stlar, Voddikda yo'lni yaqin yerda joylashgan, aziz do'stlar. Xohlasangizlar quruvchilar ham to'g'ri keladigan joyimiz yine. Bu yonimizda проход, проход dan giriladi xonamiz. Şimdi bir xona yine, aziz do'stlar, спальня. Bu yonimizda yana bir спальня. Ko'rib turganlaringiz yine спальня lar, hamma narsasi tayyor. To'g'ri kirib yashaladi, aziz do'stlar. Bu joyimizni narxi ekranni oxirida yozib qo'yamiz. Bemalol telefon berasizlar. Ha, aziz do'stlar. Bu yonimizda yana bir спальня. Mana. Ishinden bir 15 29 435 kvadrat, aziz do'stlar. Aziz do'stlar, bu yerimiz terraskasi ko'rib turganlaringizdek katta qilib olingan, shuncha mehmonlar sig'adi ekan, mehmon so'rasangizlar ham bo'ladi ekan shu yerlarda, aziz do'stlar. Bemalol uzunlik ham, narsam katta ekan, aziz do'stlar. Kvadrat metrlar ham ajoyib 15 29, aziz do'stlar. Bu yerimiz atizi, atizimizda kattaligini ham e'tibor etamiz, hamma narsasini e'tibor qilib, кладовка lar ham tayyor, polni buzib tashlab, boshidan qursangizlar ham bo'laveradi, aziz do'stlar. Bu yonimizda oshxonamiz. Qilamiz, hurmatli obunachilar, bu yerimiz yana ko'rib turganingizdek oshxonamiz. Oshxonamiz ham ajoyib yerda. Bu yerimizda ya'ni прихожка si, hojatxonamiz, bonyamizga kiradigan yerimizni kafelanganlar, aziz do'stlar. Joyimizni narxini ekranda yozib qo'yamiz. Otizlarni ham ko'rdingizlar. Bemalol telefonlarni kutib qolamiz.